Manga qaranglar, Qashqadaryo, Surxondaryo. Mana bu nomardni qilgan ishini qaranglar. Yusuf Arm Wrestling, заебал qilvording sen menga вызов tashlab, gapingga javob berolmay, nimalar deb valdiryapsan sen. Sen долбоёб emasmisan? Ay, man unday qilaymi? Sen nima xohlaysan o'zi? Jang bersinmi senga oktagonliga? Birinchidan, jang bermas ekan. Ikkinchidan, jang berishi uchun senda ikkita variant bor. Bittasi havaskorlikdan jang qilib kelishing kerak. Ikkinchisi, bitta o'roqda olasan, uyga borasan, bitta o'roqda olib, 3 marta "Shop, shop bobolarim" deb urasan. Shov shov bobolarim! Shov shov bobolarim! Shov shov bobolarim! Ana shunda senga jang beradi. Ana shunda. Tushundingmi? Tayyorlan. Yaqinda jang qilamiz. Любой время dedingmi, bo'ldi, gapingga javob ber. Любой joy dedingmi, javob ber. Qarab tur, men seni nima qilaman. Anorchani tagiga borib, zatarang qilib тренировка ni qilgin, maylimi? Zatarang qilib, zo'r qilib, qilib tushsang, masalan, zo'r.